Demak do'stlar, soatimiz 21:35 qo'yibdi. Mana siz video darsimizni boshladim. Bugungi videomizda mukammal pul ishlaydigan Telegram botni yaratishni o'rganamiz. Demak, buning uchun bizga hosting kerak bo'ladi. Hostingni myfest.ru saytidan sotib olishimiz mumkin. Sotib olganimizdan so'ng panelga kiramiz. Paneldan file managerga o'tamiz. Mana bu yerda domen beriladi. Ushbu domen papkani ichiga kiramiz. Bu yerdan papka yaratib olamiz o'zimiz uchun. Papka nomini men Fullbot deya nomladim. Fullbot papka ichiga kiramiz. Fayl yuklash. Fullbotimizning faylini men mana bu ekranda chiqqan kanalga tashlab qo'yaman. Ushbu joydan siz kodni topib olishingiz mumkin. Fayl yuklash tugmasini bosamiz. Bu yerda fayllar. Demak, fayllarimni topib oldim. Download Telegram fullbot.php. Demak, kodni tahrirlashni boshladik. Kerakli joylarni. Bu yerga demak token qo'yar ekanmiz. Tokenni biz bot faziyadan olib kelamiz. Ctrl ставить. Bu yerga admin ID qo'yamiz. Admin IDni biz Telegramdan user info bot orqali olishimiz mumkin. Shunchaki start bosamiz. Bizga mana bu chiqqan your IDni nusxalab bu joyga Ctrl ставить qilamiz. Buni ham demak bu Telegramdagi OG Coder kanali admini tomonidan yozilgan. Mesaj buton kod admini men emasman. Agarda talablar bo'ladigan bo'lsa, ushbu botning Pythondagi kodini tuzib chiqishim mumkin. Kommentariyaga yozib qo'yishingiz mumkin buni. Tokenni yana nusxalaringizda shu webhookni qo'yamiz. Myfestning yaxshi tomoni bu yerda maxsus webhook sozlamasi bor. Menimcha bot ishga tushgan bo'lishi kerak. Hamma start bosgandim, yana qayta bosdim. Botdan faqat O'zbekiston fuqarolari foydalanish mumkin ekan. Start bosamiz. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Kontaktni ulashamiz. Buni yaxshi tarafi soxta, fake, arab, rus, fransuz shunga o'xshash raqamlar sizdan sizning botingizdan foydalanmaydi. Panel buyrug'i ostida bo'lishi kerak edi menimcha. Admin panel qayerda ekan? Administratorga xabar kelar ekan. Admin panelini topib olishimiz kerak ekan. Kodimizdan bir ko'rib chiqishingiz mumkin. Men admin panelini hozir izlab ko'raman. IDni xotirlayman. Yana endi chiqdi. Mana bu boshqarish nomli tugmadagida admin panel ekan. Bu yerdan o'zingiz yana ko'rib chiqaverasiz. To'lov asosiy sozlamalar bu yerda. Pul yechish miqdori, taklif narxi, admin useri, to'lov tizimlaridan kartangizni sozlab olishingiz mumkin. Matnlardan, tugma matnlarni sozlaysiz, kanallardan kanalni sozlaysiz, statistikadan biz statistikamizni ko'rishimiz mumkin ekan. Hozirda pinimiz 126 ga ko'tarilib ketdi. Botning pini meniki emas, foydalanuvchilarimiz esa bitta. Agarda video yoqqan bo'lsa, foydali bo'lgan bo'lsa, odna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Keyin yuqorida aytgan taklifimni ham o'ylab ko'rishingizni so'rayman. Kommentariyaga agar yozib qoldiring. Xohlasangiz Pythondagi kodini tuzib chiqaman.